Esselamu aleyküm. Zinnure. Ve aleyküm esselam. Kiyevdir. Zinnure. Yaşımsan ki? Dinçliyim mi? Bırak valdasın. Ne makale yapıyorsan bu yerde? Menge haligi. Ne ma bo'ldi, tinchlikmi mi? Menge yordam kerak. Yordam? Juda ham qattiq qo'rquvdaman. Tushuntirib bera olmayman. O'zingni bosib olgan qanaqa yordam? Hozir nima qilishimni ham bilmayman. Nima deyishimni ham bilmayman. Menga pul kerak. Nima qilasan pulni? Nimaga aynan men? Nima bo'ldi o'zi, tushuntirib ber. Xullas sizga aytmoqchi bo'lsam, Samir aka. Xo'sh. Erim katta qarzga tushib, bizni tashab qochib ketgan. Bilmayman qayerlarga ketgan. 2 yildan beri dom daraksiz yuribdi. Odamlar keladi, har kuni meni eshigimni taqillatib, menga taqib qilyapti. Tushunyapsizmi? O'ldiraman deydi. Meni qo'rqitishadi. Qarzlarimni to'lamasam, aniq o'laman. Tushunyapsizmi? Sen qaysi zamonda yashayapsan? Nima uchun men seni yiringni qarzini to'lashim kerak? O'ylab ko'rdingmi? To'g'ri. Balki meni yana aldayotgandirsan. Men qayerdan bilishim mumkin? Bolam haqqi. Qasam ichib aytamanki, men sizni aldayotganim yo'q. Menga pul kerak. Pul topishim uchun men hamma narsaga tayyorman. Bilasizmi? Shu darajada hayotdan to'ydimki, hatto o'zimni o'ldirishga ham bordim. Lekin o'ylab qarasam, bolam bor. Bolam uchun yashashim kerak. Pul topmasam bo'lmaydi. Meni o'ldirishadi. Erim qochib ketdi degan? Ha. Shunaqa. Qancha kerak o'zi? Menga 300 million kerak. Nima? 300 million? Ha. O'ylab gapiryapsanmi? Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Iltimos qilyapman sizdan. Yana kim oldiga boraman? Xo'p, topib beraman. Faqat bir shartim bor. Ayting. Hammasiga roziman. Hamma narsaga roziman. Bolam uchun rozi bo'lyapman. Ayting. Hali ham o'sha sanda Zinnura. Hali nima shartligini bilmay turib, o'ylamasdan rozi bo'lyapsan. Men o'ylaydigan ahvolda emasman. Meni tushunishingizni xohlayman. Hamma narsaga roziman. Men bilan yashashga ham rozimsan. Roziman. Yo'qotadigan hech narsam yo'q. Nima pul uchun nomusingdan ham ketishga rozimisan? Erinchi. Uni menda nima haqqi qoldi? Aytdim-ku, 2 yildan beri dom daraksiz yo'q. Meni o'ylamagan, go'dagini o'ylamagan erkakdan yana nima kuti? Yana qancha kuti? Har kuni eshigimni taqillatib kelishadi deyapman sizga. O'ldirib ketishadi. Shoshma. Mana bu qog'ozga raqamingni yozib ketgin. 1-2 kunda xabarlashamiz. Barcha yaqinlaring o'zini begonadek tutadi. Shunday og'ir kunlar boshingga tushganda. Lekin sizdan yordam kutaman. Rahmat. Rosa qor yoqqan o'zi. Qor o'ynaganimiz chiyisizdami? Samir aka, bu yoqqa. Bu yoqqa yursak-chi. Ha, bildim siz meni qayerga olib borasiz. Qayoqqa ekan? O'sha kuni vada qilgan joyingizga. Juda ham chiroylisan. Rostdan. Aldadim. A? Zinnura, seni sevaman.
Men esa yo'q. Bilaman. Hazillashdim. Buni ham bilaman. Yaxshi ham sen borsan. Sen hayotimga nur bo'lib kirib kelding. Zulmat yo'llarimni yorituvchi nursan. Uyaltirmang. Har doim boshingizda nur bo'laman. Axir men Zinnuraman-ku. Yaxshi, ketdingmi? Ketdik. Yura qol. Aytgandim, men senga bir kun qaytib kelasan deb. Alo. Alo. Sardor, yaxshimisan? Ha, Samir, nima gap? Bugun ko'rishimiz kerak sen bilan. Xo'p, tinchlikmi? O'sha joyga tez yetib kel, xo'p. Ey, Samir, ishim boshimni ochib yotibdi. Sen kela qolgin. Xo'p. Endi mendan ko'rasan. Yaxshi, Nura. Yana nimalarni boshlayapsan? 819. Keling. Yo. Hormasizlar. Salomat bo'lsinlar. Assalomu alaykum, xo'jayin. Bormisiz? Eslamasam, eslamaysan ham. Ha, endi yuribmiz. Ish, ro'zg'or, bola-chaqa. Ko'rib turganingdek har kuni ish. Yaxshi. O'zingda nima gap? Tez yetib kel deganding, uzr bora olmadim. Seni ovora qilib qo'ydim, kechirasan. Bilasanmi, senda bir muhim ishim bor edi. Xo'p. Menga anu kvartiring kerak bo'lyapti. Qaysi? Anu har doim bo'sh turadigan, hech kim turmaydigan kvartiring bor-ku. Aa. Nima? Kelin qayda bordimi deyman? Yo'q, hammasi joyida, boshqa gap bor. Akmal, ha, kel. Bir daqiqa qarab turgin. Xo'p, hozir. Yur. Xo'sh, nima gap? Gapir. Tinchlikmi? Gapirsang-chi. Shunchalik qiyin masalami? Sardor. Zinnura bilan yashamoqchiman. Nima? Zinnura bilan? Esing joyidami yo hazillashyapsanmi? Hazil emas. Berib turasanmi uyini? To'xta. O'zi nimaga bir boshdan tushuntir. Hech gap yo'q. Unga pul kerak ekan. A senga nima? Men top beraman dedim. Evaziga men bilan yashaysan dedim. U rozi bo'ldimi? Albatta rozi bo'ldi. Erini qarzlari mana bundoq bo'lib ketgan. Yopolmaydi bir o'zi. Qochib ketgan eri. Yo'q. Sen aniq o'zingdamisan? Esing joyidami seni? Sardor. Bilasan, unda alamim bor. Bunaqa imkoniyat boshqa bo'lmasligi mumkin. Samir, men bu ishga qarshiman. Unga ishonmayman ham. Zinnura bilan munosabatlaring o'tmishda qolib ketdi. Yop endi u eshikni. Birinchidan, Gulday oilang bor. Uni oilasi bor. Ikkinchidan, u seni aldayotgan bo'lishi mumkin. Uchinchidan, agar u aldamayotgan bo'lsa ham, bu ish xiyonat. Xiyonat esa juda ham katta gunoh. Buni o'zing ham bilasan. Bilib turib shu ishni qilmoqchimisan? Bo'ldi. Vasxonlikni yig'ishtirgin. Men senda nasihat eshitish uchun kelganim yo'q yoningga. Kalitni berasanmi yo'qmi? Eri umuman qochib ketgan. Telefoni ham o'chiq, topolmayapti ekan ham o'zi. Bu shundoq ham ajrashaman deyapti, yashamayman deyapti. Do'stim bo'lganing uchun aytayapman. Pul uchun eridan voz kechgan suyuqoyoq senga vafo qilarmidi? Esingni yig'. Qachondir eri kelsa, boshingga balo bo'ladi.
Sardor, qizishmagin. Men undan alamimni olmasam bo'lmaydi. Bor, Menga qara. Ota-onang yuborgan sovchilarimni 3 marta qaytardi. Menga tushuntirib ber, nimalar bo'lyapti o'zi? Axir, onam biladi degansan. Bilmayman. Bilmayman. Nima? Aytgin, qaysi yigitdan kam joyim bor? Endi o'zim boraman. Samira, boraman o'zim. Boraman dedimmi, boraman. Unday qilmang. Har qiz bola nomim bor. O'z baxtim uchun kurashsam yomonmi? Yuragim oldida qo'rqoq bo'lib turaveraymi? Bunaqasi ketmaydi. Samir aka, endi aytmasam bo'lmaydi. Meni unashtirishmoqchi. Nima? Hazillashyapsanmi? Qanaqa qilib? Kimga? Hazilmas. Kimgaligini o'zim ham bilmayman. Shuning uchun uyimga bormang deyapman. Meni sevsiz iltimos qilaman, bormang. Ota-onam oldida sharmanda qilmang. Endi foydasi yo'q baribir. Zinur, yur, ketdik, qochib ketaylik. Menga ishonasanmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Ishongin. Yur, ketaylik. Men ota-onamga qarshi bora olmayman. Siz bilan qochib keta olmayman. Kechiring. Kechiring. Zinur, to'xta. Baribir senga erishaman. Qarab tur. O'z oyog'ing bilan yonimga kelasan. Ana, dadang keldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ada, siz xush keldingizmi? Qalaysan? Yaxshimisan? Charchamadingizmi? Sen hali ham uxlamadingmi? Yo'q, kutib o'tirdim. Yaxshi. Sizni sog'indim. Men sen deb aytimda dadam nimas, kichkina yaxshiyam sog'inardim. Ay, kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Tinchlik, dada jonisi. Bugun bankdan qo'ng'iroq qilishdi. Kredit hal bo'pti. Endi boy xonim ekansiz-da. Shunaqaroq. Ha, umidi yaxshimi, ertalab ham ko'rinmadi? Ha, yaxshi. O'zingiz ertalab vaqtli ketib, kechqurun kech kelganingizdan keyin ko'rmaysiz-da. Ha, aytgandek dada jonisi, ertaga bankka borib pullarimizni olib kelishimiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi, borib kelamiz. Xo'p. Charchagandasiz. Yuring, ichkariga kiramiz. Keling. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshimisan, rahmat. Yaxshi keldingmi? Uyingdagilar tinchmi? Kel o'tir. Nega kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Charchab ketdim, Madina. Charchab ketdim. Hayot shunchalik oson deb o'ylayapsanmi? Senga gapirish oson. Hamma narsang bor. Meni qayerdan ham tushunarding, to'g'rimi? To'g'ri, senga ham osonmas. Ersiz, yana bolalaring bilan. Qo'y o'rtojon, birga bo'lar, siqilma. Bilasanmi, Madina, yaqinda uyim ham ketadi. Ko'chada qolaman. Hayot meni o'z sinovlari bilan yutib yubordi. Boshqa chidolmayman. Noshkurlik qilma, Zinnura. Bu dunyoda sinovdan qo'rqqan odam uchun har doim sinovlar kelib turadi. Ering qaytib kelsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, o'rtojon. Yo'q. U kelmaydi. Bilasanmi, Madina? Men bugundan boshlab o'zgaraman.
Endi o'zim uchun ham, bolam uchun ham yashayman. Endi menga baribir. Bugun shunaqa qaror qabul qildim. Ke? Bugun bir maza qilib vaqtlanamiz shuning uchun. Yaxshi. Nima qilsam ekan? Nima qilsam to'g'ri bo'ladi? Pul topib bersam, Zinnura keyin o'yin ko'rsatmasmikan? Butun umrlik armonim ushalay deb turgandi. Nima qilsam bo'ladi? Nima qilay? Senga yengilyapman, nafs. Balki gaplari yolg'ondir. Dadajon. Dadasi, nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Qarang, bugun o'g'lingiz siz bilan uxlamoqchi ekan. Kelinglar, ket ochib. Bora qol. Ke. Sen doim oyim bilan uxlarding-ku. Menga erta aytib berasizmi dadajon? Oyim ertaklari tugab qoldi. Ha, nima qilay? Ertaklarim tugab qoldi. Hammasini aytib berdim. Bugun men senga o'zim yangisini aytib beraman, xo'p? Xo'p. Qani ketdik. Yura qol. Davron qani? Yana sizmi? Nima yana sizmi? Nima deyishim kerak unda sizga? Davron aka hali kelgani yo'q. Sizga necha marta tushuntirdim. Ey, pul nog'ansanlar-ku. Yediku yering pulimni. Hali Davron aka kelgani yo'q. Mana 2 yildirki har kuni kelasiz, eshigimni taqillatasiz. Yo'q, yo'q, yo'q deb aytayapman-ku sizga. Pulimni olganiga qancha bo'ldi? Men nima qilib pulingizni olgan bo'lsa, qancha bo'lganini o'zingiz yaxshi bilasiz. Yo men yedim o'sha pulingizni, ayting. Men yeganim yo'q, men ko'rganim yo'q u pulni. Qo'llari bilan o'zi olgan. Sen yemagan bo'lsang, ro'zg'oringa yedirgan o'sha pulimni. Meni halollab topgan pulim u. Ro'zg'orimni aralashtirmang, meni yoshko degim bor. Bola chaqangga yedirgan. Menga yedirgani yo'q deb yana bir marta aytayapman. Bolamga uni harom pullarini yedirganim yo'q. Uyingni hujjatlari menda turibdi. Xo'p, men nima qilay? Nima qilishim kerak, ayting. Nima qilay? Hujjat sizning qo'lingizda turibdi. Men qochib ketyapman bu joyga. Mayli, ozgina vaqt beraman. Bersalaring berdilaring, bermasalaring itdek xor qilaman senlarni. Samir aka,
Endi hamma ishlarimiz yaxshi bo'ladi. Yuzta tikuv mashinasi kelsa, ancha ish joyi ochiladigan bo'ldi. Biznesimiz ham kengayadi. Pulimiz ham ko'payadi. Faqat bir shartim bor. Ayting, hammasiga roziman. Hamma narsaga roziman. Bolam uchun rozi bo'lyapman. Ayting. Men bilan yashashga ham rozimisan? Roziman. Yo'qotadigan hech narsam yo'q. Tikuv mashinalari tezroq kelsa, bankdan qarzlarimizni ham to'lardik. Qanday yaxshi. Hoy. Sizga gapiryapman. Nima bo'ldi? Xayolingiz qayerda? Nima deding? Hech narsa deganim yo'q. Men sizga shuncha orzularimni aytsam, sizning xayolingiz joyda emas. Guli, bilasanmi? Sen orzularingdan mas bo'ldim shekilli. Qo'ysiz-chi? Yolg'onchi. Ketik bo'lmasa, ozgina charchapman menimcha. Mayli, ovqatlanamizmi? Mayli. Sardor, Zinnura bilan yashamoqchiman. Esing yo'q. Pul uchun eridan voz kechgan suyuqoyoq senga vafo qilarmidi? Dadasi, sizga nimadir bo'ldimi? Guli? Ha? Tikuv mashinalari qachon keladi? Shu 2-3 haftalarda bo'lsa kerak. Tinchlikmi dadasi? Mana shu pullaringdan 300 million olib tursam nima deysan? Xo'p. Mayli, nimaga? Sardor boradi o'rtog'im. O'sha bir paytlar rosa yordam bergan menga. Bilaman dadasi. Rosa qiynalib qopti. Shunga 2 haftaga deb so'rab turuvdi. Qaytarib beradi 2 haftada. Shunga berib tursam degandim. Mayli. Siz nima desiz shu. Agar butun muammo shu bo'lsa, qo'yingiz qilmang. Yuring ovqatlanamiz birga. Kayfiyatingizni tushirmang. Men sizni oshxonada kutib turaman. Birga ovqatlanamiz. Xo'p, sen boraver, men hozir boraman. Yana yig'ladingmi? Ko'zlaring qizarib ketibdi. Har doimki hol. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Hozir. Allo. Yaxshimisan, Zinnura? Men Samirman. Samir aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men pul topdim. Rostdanmi? Sen bilan ishlarimni bitirib ertaga ko'rishmoqchiman. Rahmat Samir aka. Bor bo'ling, rahmat. Bo'pti, senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Xo'p. Aka, kim bilan gaplashdingiz? Kim Zinnura? Nega unga pul beryapsiz? Seni nima ishing bor? Nima uchun sen meni gapimni poylayapsan? Men gap poylamadim. Qulog'im eshitib qoldi. Aka, nima qilayotganingizni aytasizmi yoki kelinoyimga aytib beraymi? Menga qara. Sen haddingdan oshmagan, tushundingmi? Men biznes hamkorim bilan gaplashdim. Shunchaki yordamchisi ko'tardi telefon. Qiz bola ekan. Xo'p, unda o'zingizga qarang. Bor, ishingni qilgan asabim o'ynama. Sen yana nimalarni boshlayapsan? Keyin o'zing bilib olasan. Qizing qani? Qo'shninikiga chiqarib bordim. Biroz o'ynab turgin dedim. Boy yana eshigimni taqillatib kelishdi. Qizim shuncha narsalar ko'rib, hayotdan besib qolmasin deyman-da. Haliroq chiqib olib kelaman. Hmm.
Yaşı mısın Sardor? Ha, geldim. Sağlıkın yaşımı tüzüğü müsün? Bu cöyge bari gepleş o seyip olardı. İyi, korkturup sen o. Kanakı bantlıgim. Korkturup ben. Vakt arttır olma genim için seni şu yerge çakardım. Cüda muhum mesele. Ne yaptın işliyim mi? Ano işini ne kıldık? Zinura ne diyeyim ben? Ben bir kararga geldim. Hoş. Pul taptım. Demek... Sardor. Men Zinura bilan ma'lum vaqtga bo'lsam yashamoqchiman. Demak, ko'zlaring hali ham ko'r, a? Aql bilan bitadigan ish paytida sen yurakka quloq solyapsan. Menga qara. Ertaga sharmandan chiqib qolsa meni olib kelaman, tushundingmi? Aytmading, gapirmading deb yurma. O'sha kungi gaplaringdan keyin men uni uyini kuzatdim. Nima? Tushunarli. Mana shunaqa gap og'ayni. Sen ko'p xom xayolga berilma. Bunaqa ayollar ilonning yog'ini yalagan bo'lishadi. Bir ilakishdimi? Seni sigirdek sog'ishadi. Men bunga ishonmayman. Zinura, unaqa qiz emas. Unaqa emas. Men bunga ishonmayman. Men uni qanaqa sevishini bilaman u. Ha, sevadi, sevadi. Men senga aytdim, qo'ydim. U yog'ini o'zing bilasan. Vaqtingni olib qo'ygan bo'lsam uzr. Men muhim masalada bo'ylagandim buni. Endi do'st bo'lsang. Sen esa parvoyingga ham kelmadi. Shunaqa paytda yordam bersang bo'lardi. Mana buni ranglarni bir xil qilib chiqasan. Buni o'rgansin kerak, shunding? Tushundim. O'rganasanmi sen? Ha, o'rganaman. Unda mayli, o'rgataman. Yaxshi o'tiribsizlarmi, dadasi? Kinoya? Ha, labbay. Oyim bilan gaplashdingizmi? Kelarkanlarmi? Ha, qo'ng'iroq qildilar. Nima dedilar? O'g'lim, boya oying aytgandilar. Sal kech qolarkanlar, bugun biznikida qolasan-a? Ha. Dadasi, qarang qanday yaxshi-ya. Sardor aka bilan yoshlikdan do'stlar. Hozir mana o'g'illarimiz ham bir-bir bilan do'st. To'g'rimi Imronjon? Ha, to'g'ri. Ha, aytgancha, dadasi? Sardor aka pul olib ketmadilarmi? Puli joyida turgan ekan. Sardor akagami yoki boshqa ishdagi hamkorlargami? O'zi kelib olib ketaman deganda. Kelib qolar. Kesin, kesin. Gaplashing dadasi. Ish bo'yicha yana boshimni qotirishadi, kerak emas. Ish bo'yichami yoki boshqa? Abba. Dadajon, telefoningizni bering. Menga qara. Kim qo'yibdi yosh bolaga telefonni? A? Ish bilan muammoingiz bo'lsa, nega bolaga baqirasiz? Nima ayb bolada? Hozirdan telefonga o'rganish yaxshimi shularni? Keyin qana qilib tarbiya bermoqchisan? Bor, uxlagin sen ham.
Uxlash payting bo'ldi. Uxlatgin bolalarini. Yura qol bolam. Yuringlar, kech bo'ldi, hammamiz uxlaymiz. Xo'sh, mashinalarni olamiz. Yuringlar, endi uxlaymiz. Ketdik. Yur. Yura qol bolajonim. Xo'p. Tiling tiymasang bo'lmaydi-a seni. Nega unda kimlarni aldingiz? O'zi siz bilan o'tirib bo'lmay qopti. Qachon tinch qo'yasan, ha? Qachon hayotimdan ketasan? Kimsiz o'zi? Nega bizni bezovta qilasan? Nega kimsan deysan? Tanimadingmi? Tanimadingmi? Ay, to'g'risini. Eslolmaysanmi? Tushunmadim. Nima qasdingiz bor menda? Menga qara, Samira, tinch qo'y. Tushundingmi? Tinch qo'y dedim senga. U mening erim. Qanaqasiga sening ering bo'ladi? Voy, manchalar. U mening erim. U meni sevgilim, meni yuragim, tushunyapsanmi? Seni aqling yetmaydi bularni tushunishga. Qattan tushunarding, gapir. Nimalar deyapsiz? Nima bo'lyapti bu yerda? Zinnora, o'zingni bos. O'zingni bos. Samira, ke tushunmadim. O'ldiraman men buni. O'ldiraman. Yo'q, mana sen so'ragan pullarni olib keldim hammasini. Tinch qo'ygin buni. Tinch qo'ygin dedim senga. Olgan pullaringni. Ey, tinch qo'ysin. Meni otgin undan ko'ra, meni ot. Aralashmang dedim sizga. Nima? Kim bu? Chetirib bering. Hammasini hozir chetirib beraman. Kim bu? Zinnur. Samir, o'chiring ovozingizni. Yo u o'ladi hozir, yo men o'laman. Tushunarsizmi? Menga chetirib bering. Kim bu? Meni otgin undan ko'ra, meni otgin. Zinnur, meni ot deyapman. Samir aka, bilasiz, sizni juda ham sevaman. Nega? Nega bu bizning o'rtamizda qora shayton bo'lib turish kerak? Nima uchun? Yo'q, qo'lingizni tushirdimman senga. Yo'q. Gaplari rostmi? Men sizni telbalarcha sevaman, bilasiz-da. O'zingni o'ldiraman hozir. O'zingni o'ldiraman deyapman. Meni o'ldirishga hech kim haqqi yo'q. Zinnur bo'lsa deyapman. Yoki seni o'ldiraman. Zinnur. O'zingni bos deyapman. Ke baqirmay. O'zingni bos. O'zingni bos. Yo'q, ketadi bizning hayotimizdan. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Hozir hammasini tushuntirib beraman, Guli. Tushuntirishni hech ham hojati yo'q. Zinnur, o'zingni bos. O'zi tushunib oladi. Zinnur. Ana o'zi tushundi, aqlli. Guli. Voy, masa qildim, ahvolini qaraya buni. Guli. Ko'zingni och. Nima bo'ldi senga? Ko'ramiz. Guli. Sevgi senga qanchalik o'yinligini mana endi tomosha qil. Ko'zingni och, meni qo'rqitmagin. Bildim seni sevginga ham, xotiningga ham, o'zingga ham. O'lib ket hamming. Senmiding hali? Sevgini arzon baholaydigan. Yo'qol ko'zimdan, shallaqi. Yo'qot pullaringni, yeb boshingda qolsin. Yo'qol dedim. Yaramas. Shayton. Guli. Guli, Guli. Qo'rqitmagin. Ko'zingni och. Guli, ko'zingni och. Qo'rqitma meni, iltimos. Ko'zingni och, Guli. Guli. Davron aka. Davron aka, qayerga ketyapsiz, tushunmadim. Keyin tushuntirib beraman. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi? Zinnura, keyin tushuntirib beraman. Davron aka, tushunmayapman. Nima bo'ldi, tushuntirib ro'y gapiring. Bugunoq chet elga chiqib ketishim kerak. Boshqa ilojim yo'q. Nima uchun? Bu yerda qolishim xavfli. Davron aka, siz uchun xavfli bo'lgan narsa biz uchun xavfli emasmi? Xavotir olma, sen bilan qizimga hech narsa bo'lmaydi. Xo'p, qanchada kelasiz? Nima uchun ketyapsiz? Men o'zim aloqaga chiqaman senga. Nega endi ketishingiz kerak bo'lib qoldi? Men nima qilaman? Qizalog'im, oyingni aytganini qilgin, xo'pmi? Men ketdim. Davron aka, rostdan ketyapsizmi? Keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi qolinglar. Nima uchun? Imona. Imonaxon, qizim. Bo'ldi bolajonim, yig'lama. Yig'lama, iltimos. Dadang keladi. Bo'ldi jonim. Zinnura, nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Axir sendan xavotir oldim. Axir men seni yaqin insoniyman, sendan xavotir olaman.
Meni hiç kimge gerekim yok. Nima yunaqa deysan? Chukurlikka chuma, men borman-ku. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Madina, bilasanmi? Xato bo'lsa ham bir ishga qo'l urmoqchi bo'ldim. Lekin shu ham o'xshamadi. Qanaqa ish? Men nomusim evasiga Samir bor-ku. Shundan qota pulamoqchi bo'ldim. Esin joydami sen? Nimalar deyapsan? Nima? Undan ko'ra o'lganing yaxshi demoqchimisan? O'lsam bolamga kim qaraydi? Nimaga o'lishim kerak? Yo, meni ham yashashga haqqim bormi? Ro'shnolik ko'rishim kerakmi? Ayt, Madina. Baxtli bo'lishga haqqim bormi? Uyimga ham kira olmasam. Bu qanaqa hayot bo'ldi? Qani haqiqat? Qani haqiqat? Bolam bilan ko'chada qoldim. Menga qara Zinora, ayollik nomingga dog' tushirma. Ko'p kuyimma. Endi hech narsani qiziq yo'q menga. Tushunyapsanmi? Hech narsani qiziq qolmadi menga. Qadringni yer bilan bitta qilma. Yur, uyda bemalol o'tirib gaplashamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yur. Nimaga yig'layapsiz? Nima bo'ldi? Kim xafa qildi sizni? Pocham yaxshimi-la? Kemadilar o'zlari. Gapiring, nimaga jimsiz? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rayhon, tinchlikmi, nega yig'layapsan? Aka, kuyoviz. Kuyoviz. Nima bo'ldi, gapirsang-chi? Boshqasi bilan gaplashib yurgan ekanlar. Sezib qoldim. Rayhon, sen ko'p siqilavermagin, xo'pmi? Men o'zim topib gaplashaman. Aka, hamma erkaklar ham shunaqami? Jim yurib, ishini bitirib ketadigan. Xiyonat shunchalik oson bo'lib ketdimi? Ayoli bo'la turib, yana bittasini oldida olib yurish. Qanaqa zamon bu, aka? Sen ko'p siqilavermagin, xo'pmi? Xo'p, aka. Sen opangni zeriktirmasdan o'tir, xo'pmi? Men hozir kelaman. Bo'ldi, opajon, yig'lamang. A, Samir, yana nima deysan? Menga qara. Gaplarimni eshitgin. Eshityapman seni. Ortiqcha savol bermagin. Xo'p. Hozir ishxonangga o'taman. Kvartirani kaltini ol, xo'pmi? Kel, shu kalti berib qutiling. Nima bo'lsa bo'ldi. Alo. Alo. Zinnur, yaxshimisan jonim? Davron aka? Ha, menman. Nega yo'q bo'lib ketdingiz? Bu yerda bizni qiynab yuborishdi-ku. Ha, bilaman, bilaman jonim. Meni tay qilganim yo'q. Meni ham chuv tushirishdi. Meni ham aldashdi. Meni ham to'g'ri tushun. Bu yerda meni hech qanday aybim yo'q.
Men albatta qaytaman. Hammasi izga tushishi bilan albatta qaytaman. Sizlarni yolg'iz qoldirib qo'ymayman. Qayerdasiz? Qayerdasiz, Davron aka? Seni hech qachon yolg'iz tashlab qo'ymayman. Seni, qizimni juda ham yaxshi ko'raman, jonim. Zinura, bo'ldi, telefonni qo'yishim kerak hozir. Yo'q. Davron aka meni. Davron aka. Ha, alo. Bo'ldi, qizimni o'pib qo'y. O'zingni ehtiyot qil. Xayr. Eshting. Alo. Alo. Zinura, yaxshimisan? Zinuraga boshqa qo'ng'iroq qilmang. Alo, kim bu? Alo. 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 Kim bu? Ha, alo, Samir aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Manzilni SMS qilib yuboraman, o'sha yerga yetib kel. Xo'p, bo'ladi, xo'p, kutaman, xo'p, boraman. Xo'p. Zinura, esingni yig'. Eringni, bolangni o'ylasang bo'lardi. Madina. Tövbe kıldım. Vay huzur, işte az yine keç kaldım. Yaxşı oturup sile mi? Yaxşı, rahmat. Nima bo'ldi, Rayhon? Tinchlik mi? Nega xafasiz? Nima bo'ldi, tinchlik mi? Javohir akam bilan tortishib qoldim. Nega? Yangi kelin kuyov-a? Begona qizlar bilan ko'rishib yurarkanlar. Qanaqasiga? Lekin kecha kechqurun telefonlarga SMS keldi. Xo'p. Qarasam bir joy manzili ekan. Keyinchi? O'zimni bilmaganlikka olib uxladim. Ertalab kuzatib bordim o'sha manzilga. Keyinchi? Qarasam bir qiz bilan uchrashib turgan ekanlar. Bo'lgan voqea shumi? Ha. Hali siz shundan xulosa chiqazib o'zingizni qiynab o'tiribsizmi, Rayhon? Rayhon. Ularni bir-biriga yaqin o'tirganini ko'rganingizda edi, keneyi. Rayhon, xulosa qilishga hali shoshilmang. Shoshib qaror chiqarganlarni qanchasini ko'rganmiz? Menga qarang, Javohir bilan gaplashmadingizmi o'zi? Yo'q, to'g'ri shu yerga kelaverdim. Balki birorta ish yuzasidan ko'rishgandir, bo'lishi mumkin-ku. Balki boshqa bir sabab bordir. Yaxshisi, shu yerga chaqirib hammasiga oydinlik kiritamiz. Rayhon. Taqdimni sinovlarga hozirdan aldanib qolsangiz, ertaga qanday hayot kechirasiz? Unaqa narsaga his qilish kerak emas. Keling, siz hozir unga qo'ng'iroq qilib, shu yerga chaqiring. Hammasini shu yerda bafurcha gaplashamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Yig'lash, siqilish yo'q. Xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, keling. Asalim. Yig'lamang. Siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p? Ha?
Mana ol kalitni. Yaxshi. Menga boshqa hech narsa dema. Menga qara Sardo, og'ayni. Bu 5 kunlik dunyo. Har kuni ham kelavermaymiz. Yashab qolsang-chi. Yashash bilan yashashning ham farqi bor. Sen bola hech o'zgarasan deb o'ylamagandim. Menga ishon, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bu uchun esa rahmat. Bu yaxshiligini unutmayman. Charchama, mayli. Kelin oyi, akam bilan sevishgansiz? Bo'lmasam-chi, albatta. Akamga ishonasizmi? Albatta ishonaman. Nimaga so'rayapsiz? Oling. O'zim shunchaki. Ishonch bo'lgan joyda albatta muhabbat bo'ladi. Esingizdan chiqazmang. Olasiz. Yaxshi. O'zi nega so'rab qoldingiz? Yoki birortasini? Ha? Qo'ysangiz-chi, kelin oyi. Nima? Opa, siz ham shunaqa deb o'ylayapsizmi? Umid opam nega chiqib ketdilar? Bilmadim, asalim. Uyaldi shekilli. Bog'chada qiz o'rtoqlaring ham bormi? Ha, bor. Mhm. Nilufar, Shahlo, Guli, Habicha. Oy, ularni yaxshi ko'rasanmi? Ha, yaxshi ko'raman. Meni-chi? Uy. Asalim. Siz ham oyijon? Ular ham seni yaxshi ko'rishadimi? Ha. Voy, meni aqlli o'g'limdan, shirinimdan. Aql bilan bitadigan ish paytida sen yurakka quloq solyapsan. Menga qara. Ertaga sharmandan chiqib qolsa meni olib kelaman, tushundingmi? Aytmading, gapirmading deb yurma. Hoy. Sizga gapiryapman. Nima bo'ldi? Xayolingiz qayerda? Aka. Hamma erkaklar shunaqam. Jim yurib, ishini bitirib ketadigan. Meni tushunishingizni xohlayman. Hamma narsaga roziman. Men bilan yashashga ham rozimsan. Roziman. Samir aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Shoshilma. Va nihoyat men gapimda turdim. Baribir bir kun senga erishaman degandim-a? O'z oyog'ing bilan kelasan degandimmi? Mana. Agar istak bo'lsa, imkon topiladi deganlari shu bo'lsa kerak. Sizga qoyil. Meni yo'qchilik bu yerga olib keldi. Qolaversa muhabbatimiz ham. To'g'ri. Biz kutgan onlar keldi, Samir aka.
Keldi, keldi. Nimaga o'shanda meniki bo'lmagansan-a? Sevardim-ku. Hozir ham sevishingizga shubham yo'q. Faqat ixtiyorim o'zimda emas edi. Harakat qilsa bo'lardi. Ha, bo'lardi. Aytgan pullaringni olib keldim. Sizga ishonardim. So'ragan pulingni beraman. Mhm. Faqat aytgan ishimni qilasan degandim-a? Albatta. Pullar hammasi seniki. Pullarni oldi, boshqa ko'zimga ko'rinma. Nimalar deyapsiz? Eshitganing. Seni ering, bolalaring bo'la turib, indamay chaqirgan joyingga kelding. Yana mana bu ahvolda. Men gapimni bo'lma. Vijdoning oldida ozgina bo'lsa ham javob bera olasanmi? Mana shu ishlaring to'g'rimi? Qiynalsang ham, birovni tinch oilasini, tinch hayotini buzishga umuman haqqing yo'q deseni. Samir aka, siz o'zingizda emassiz. Ha, o'zimda emasman. Nahot sevgi yolg'on bo'lsa. Sevgi? Qanaqa sevgi? Meni sevgim uyimda. Kechalari bilan yo'limni poylaydigan singillarimda meni sevgim. Dadajon deb bag'rimda o'ynaydigan bolalarim meni sevgim. Shularni issiq sovug'idan xabar oladigan, qaraydigan ayolimda meni sevgim. Qanaqadir nomusini pulga sotadiganlarda emas. Boshqa gapim yo'q. Pulni olginda ketgin. Yaxshimisan? Davron aka. Davron aka. Ha, ha, menman. Shuncha payt qayerda edingiz? Nega yo'q edingiz? Meni kechir. Shunaqa bo'lib qoldi. Bilasanmi, senga surpriz qilmoqchi bo'ldim.
Hamma azoblaring ortda qoldi. Men hozir Istanbuldan O'zbekistonga qaytdim. Hozir sen bilan ko'rishimiz kerak. Xudo xohlasa hamma qarzlardan qutulib yangi hayot boshlaymiz. Qo'y yig'lama. Men yana qo'ng'iroq qilaman. Davron aka. Oppoq bolam, shirin bolam. Samir aka, dadasi, ertaga Imronjonni o'zingiz bog'chaga tashlab qo'yasizmi? Albatta, men bilan borasan-a, toychog'im? Ha, men ham boraman, dadajon. Mazza qilar ekanmiz-da. Shunaqa. Barakalla. Bir ota o'g'il bog'chaga boringlar. Ish ijiringlagandek bo'ldimi? Kimdir keldi shekilli. O'zim qarayman, siz o'tiravering. Xo'p. Mayli. Dadasi, bugun ishxonada kam ta'minlangan ayollarga pul ajratdim. Yaxshi ish qilibsan. Qanchalik xursand bo'lishganini ko'rsangiz edi. Ko'zlaridagi quvonchni ko'rsangiz. O'zi erkak kishini to'qchilik, ayol kishini yo'qchilik buzar ekan. İmkon boricha shunaqa ayollarga yordam berish kerak. Aka pochcham keldilar. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'tiring. Rayhon, choy qo'ymaysizmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. Rayhon, choydan qo'ymaysizmi? Abu bizi singilli nima qilib xafa qilib yuribsiz? O'zim ham hayronman. Bugun qo'ng'iroq qilib, sizdan xafaman deb qolsa bo'ladimi? Iye. Keyin sherga chaqirdi. Bugun ko'rishgan anavi qizingiz kim edi? Qiz? Ha, Saodatmi? U meni ko'rsatdim. Yaxshi doktor. Bolamizni shuni qo'lida parvarishlashni istagandim. Yo'q, bola deysizmi? Hali. Ha, aka, siz tog'a bo'lasiz. Oy. Zo'rku? Ana yangilik. Rostdanmi? Albatta. Xursandchilikni qarang dadasi. Doim mana shunaqa bir-birlaringizni qizg'anib, sevib-sevilib yashaysizlar. Albatta. Bu tuyg'ularni har qanaqa pulga ham sotib ola olmaysizlar. Rayhon, bugundan boshlab kuyovimizdan gumonsirasang, o'zingdan ko'r. Uyga kirgizmaymiz.